I'm locked in, folks. O'zbekiston milliy teleradio kompaniyasiga keldik, ya'ni madaniyat ma'rifat kanalida bormisiz, omonmisiz ko'rsatib uni, ya'ni jonli efir soniga keldik. Inshaalloh kuzatishda davom etasizlar. Bu joyda mana ukalarim, shogirdlarimiz kelgan, Dilmurod, Muhammadjon mana shu yerda yonimda. Inshaalloh bugun ko'rsatuvimiz yanada har galgidan ham chiroyli fayzli bo'ladi degan umiddaman. Yaxshi kunlarda, to'ylarda birga bo'lish inshaalloh nasib etsin. Kuzatishda davom etasizlar. Yangiliklarni Instagram profil, Facebook profil, barcha ijtimoiy tarmoqlar orqali joylashtirib boramiz. Barchangizni hurmat qilaman. Sog' salomat bo'linglar.